insonga berilgan umr deb atalmish bebaho ne'matni xazon qilishga hech kimning haqqi yo'q afsuski ayrim kimsalarning jirkanch xatti harakatlari oqibatida odam o'limi bilan bog'liq jinoyatlar sodir etilmoqda aka o'z ukasini o'ldirishiga esa na aql yetadi na tasavvurga sig'dira olamiz ayanchlisi bu detektiv filmlar ssenariysi emas andijonda sodir bo'lgan fojia andijon tumani jahonobod mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi 1980 yilda tug'ilgan fuqaro yashash uyining tomorqasida ishlayotgan vaqtida o'zaro janjallashayotgan ukalarini ajratmoqchi bo'lib jahl ustida o'zining qo'lida bo'lgan xo'jalik chopqisi bilan birining o'ng qo'li va quloq qismiga ikkinchisini bo'yin va bosh qismlariga bir necha marotaba urib og'ir tan jarohati yetkazadi buning oqibatida 2005 yilda tug'ilgan ukasi voqea joyida vafot etadi 2007 yilda tug'ilgan ukasi esa tan jarohatlari bilan shifoxonaga yotqiziladi ushbu jirkanch xatti harakatni sodir etgan fuqaro shu kunning o'zida jinoyat protsessual kodeksining ikki yuz yigirma birinchi moddasi tartibida ushlanib ashyoviy dalil sifatida undan qishloq xo'jaligi chopqisi olingan uy ichiga kirdim kirsam ko'zimga qandaydir ukamni kichkinasini kattasi bolshma dimlayotganga o'xshab ko'rindi qo'rqitib qattiqroq tegib qo'yish maqsadida urdim u ham tashlavrdi <laughs> uni ham urdi bo'yinlariga uv dadam meni kechirsin dadamni yaxshi ko'rasiz bunaqa bo'nlarga tushib qolib dadamga qaraolmay qolaman deb o'ylamabman bilmabman pushaymonma şey, kechiringlar shafqat qilinglar ushbu jinoyat sodir etilgan mahallada viloyat prokurori viloyat ichki ishlar boshqarmasi rahbari ishtirokida muhokama uchrashuvi tashkil etildi aka ukalar o'rtasida sodir bo'lgan ayanchli holat eng avvalo ularning yon atrofidagi yaqinlari mahalla ko'y do'stu birodarlarning befarqligi ortidan kelib chiqqanligi aytilib barcha ogohlikka chaqirildi mazkur holat yuzasidan andijon viloyat prokuraturasi tomonidan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining to'qson yettinchi moddasi ikkinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib tergov harakatlari olib borilmoqda